Makka'ga kiriş. Ey Allah'ın Resulü, ertege Makka'da qayerge tüşasız? Şu ham muamma mı? Allah nasip etse, ertege turadigan joyimiz müşrikler küfürlerge ahd paymon qilgan Hayf mavqeyidir. Şu orada Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kofir müminge, mümin kofirge merosxo'r bo'la olmaydi deganlari ham naql qilinadi. İslom lashkari ikki qo'l holida Makkaga kira boshladi. Birinchi qo'l payg'ambarlar sultonining sallallohu alayhi vasallam ning qo'mondonliklari ostida bo'lsa, ikkinchi qo'lning boshida janobimiz Sayfulloh, Allohning qilichi deb sharaflantirgan yigitlar sardori Xolid ibn Valid turardi. Rasulullah janobimiz Makkaga kirishdan oldin bir necha ismlarni sanadilar. Abu Jahlning o'g'li Ikrima, Safvon ibn Umayya, Hazrat Hamzaning qotili Vahshi, Hazrati Zaynabni hijrat safari chog'i yaralab, bola tashlab qo'yishiga sabab bo'lgan Habbor ibn Asvat, bir zamonlar vahiy kotibligi qilgan, lekin keyin murtad bo'lib payg'ambar janobimiz haqlarida bemaza so'zlar qilib yurgan Abdulloh ibn Abu Sarh o'zini musulmon ko'rsatib, ukasining xun badalini olganidan keyin bir musulmonni o'ldirib qochgan Mikyas ibn Suboba bir muncha vaqt musulmon o'laroq yashab, so'ngra xizmatini qilgan odamni o'ldirib zakotga kelgan tuyalarni olib qochib ketgan shoir ibn Hatal, ibn Hatalning ikki cho'risi Abdulloh ibn Zibara va Hubayra ibn Vahf. Bular Ka'ba yopinchig'i tagiga yashiringan bo'lsa ham o'ldirilajak edi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam orqalariga Usoma ibn Zaydni mingashtirgan holda Makkaga kirdilar. Lashkarga qarshi turishga, qo'l ko'tarishga hech kimsa jur'at etmadi. Amirlariga tobe bir qo'shinga bosh edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Shu farq bilanki, zafardan keladigan g'urur yo'q edi. Allohning ne'matini haqqi ila biladigan va bu tuyg'u og'ushida boshini sajdaga qo'yadigan mutavozi bir payg'ambar holi bor edi u zotda. Payg'ambarlar imomi sallallohu alayhi va sallamga Makkaning yuqori qismida bir chodir tikildi. Shu yerga kirib bir muddat istirohat ettilar. Xolid ibn Valid roziyallohu anhu o'ziga qarashli qism bilan Makka ostonalariga qadam bosganida shaharga emin erkin kira olmasligini angladi. Qilich va nayzalar bilan qurollangan bir guruh uning qarshisidan to'sib chiqdi. Yoylar tortilgan, o'qlar hozirlangan edi. Oxirgacha olishuvga azm etgan ko'zlar boqib turardi unga. Vaziyat darhol tadbir ko'rishni, yaxshi qo'mondonga munosib shaklda harakat qilishni taqozo etardi. Xolid qo'shinga to'xtash amrini berdi. Qarshisida bir vaqtlar taqdirlari bog'langan do'stlari Ikrima ibn Abu Jahl, Safvon ibn Umayya, Suhayl ibn Amr va boshqalar turishardi. Xolid ham bir zamonlar ular qatorida bo'lgan, kufrning bayrog'ini ular bilan birga ko'targan, musulmonlarga qarshi birga-birga qilich sollagan edi. Bir ikki odam ilgariladi. Hoy odamlar, sizlarni islomga chaqiraman. Allohdan boshqa hech qanday iloh yo'qligiga iqror bo'linglar. Muhammadni Allohning rasuli deb tan olinglar. Bu muborak shaharda qon to'kilishiga sabab bo'lmanglar dedi. Taklif qabul etilmadi. Javob sifatida otilgan bir ikki o'q shundoqqina quloqlari yonidan bizillab o'tdi. O'qlarga nishon bo'lib bekordan bekorga o'lib ketishning ma'nosi yo'q edi. Buyurdi, mu'minlar ham o'q otishdi. Shu tariqa jang boshlanib ketdi.
qilichlar qinidan sug'urildi. Qisqa bu to'qnashuvning ilk natijasi o'laroq 12 mushrikning jasadi yerga cho'zildi. Ahvol nozik edi. Abu Sufyon Rasul Akram janobimizning huzurlariga halloslab keldi. Xolid bizlarni qirib bitirdi dedi. Janobi payg'ambar bir kishini chorlab darhol Xolidning yoniga borishga va savaşni to'xtatishga buyurdilar. U kishi o'sha zahoti chopqillab ketdi. Xolidni topdi, lekin Rasululloh qo'lingga tushganlarni o'ldirishingni amr qilyaptilar dedi. Jang davom etdi. O'lim farmonini imzolaganlarning hayot daftarlari birin-ketin yopilaverdi. Jami o'ldirilganlarning soni 70 ga bordi. Shikoyat yana takrorlangach, janobimiz Xolidning o'zini huzurlariga chorladilar. U kelgach, urushni nega to'xtatmaganini so'radilar. Shunda Xolid, "Men sizning buyrug'ingizni bajardim, ey Allohning rasuli. Siz menga qo'limga tushganlarni o'ldirishimni buyurgan ekansiz. Men shunday qildim," deya javob berdi. Ajab, masalani hal etish uchun boyagi odam chaqirildi. "Ey Allohning rasuli, to'g'ri, siz meni jangni to'xtatish farmoni bilan yubordingiz, lekin bu sizning tilagingiz edi. Men esam Xolidning yoniga borganimda qo'linga tushganini o'ldiraverar ekansan," deyishdan o'zimni tiya olmay qoldim. Janobimiz bir narsa demadilar. Suv so'radilar. Keltirishgach g'usl qildilar. Qasva laqabli tuyalariga minib, yonlarida vafodor do'stlari Hazrati Abu Bakr bilan birga Masjidil Haram tomon yo'l oldilar. 8 yil avval shu tuyalari egarida o'shanda ham yonlarida do'stlari Abu Bakr bilan bu shaharni tark etib chiqib ketgan edilar. Ulov o'sha ulov, sherik o'sha sherik, ammo bitta farq bor. U kun o'ligi yo tirigini qo'lga kiritish dardi ila yonib tugagan shafqat neligini bilmaydigan zolimlar hozir marhamat va shafqat kutgan boqishlar bilan ularni kuzatib turishar edi. Ammo bu nimasi? Abu Uhayxaning eshigi ochildi. Bir nechta qizaloq otilib ko'chaga chiqishdi. Go'yo uch olmoqchiday ro'mollarini payg'ambarimizning tuyalari yuziga ura ketishdi. Janobimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Bakrga o'girildilar. Hasson ibn Sobit nima degan edi deb so'radilar. Hazrat Abu Bakr Hassonning bor kuchi ila hujum qilgan otliqlarga faqat xotinlar qarshi chiqajaklarini va ro'mollarini otlarining yuzlariga urmoqdan boshqa bir ish qila olmayajagini ifodalagan baytlarni o'qidi. Shu onda xuddi bu baytlarning mukammal tartiboti bo'layotgan edi. Xolid ibn Sa'dning singillari yojiyanlari bo'lgan bu qizlar uylariga kirib ketishdi. Janobimiz yo'llarida davom ettilar. Nihoyat Masjidul Haramga yetib kelishdi. Rasul akram payg'ambarimiz qasvadan tushmay turib oldin qora toshni qo'llaridagi hassani tekkizib salomladilar. So'ngra Baytullohni tavof qila boshladilar. Muhammad ibn Maslama tuyaning tizginidan ushlab Ka'ba atrofidan aylantirar edi. Har gal qora tosh ro'parasiga kelinganida u tavof qilinar edi. 7 marta aylanilgach janobimiz Zamzam bulog'ining boshiga keldilar. Buloqdan hovuchlarida suv olib ichkilari bor edi. Ammo kelgusida bu ishlari sunnat sifatida qabul etilajagini va har kim o'z hovuchida suv olaman deb katta qiyinchiliklar yuzaga chiqarajagini o'yladilar. Agar sunnat hisoblanib ummatimga og'irlik tushib qolishidan
qo'rqmaganimda qo'limda suv olib ichardim deb marhamat qildilar. So'ngra amakilari Abbos tutgan suvni oldilar va tik turgan holda Baytullohga yuzlanib qona ichdilar. Navbat Safo va Marva orasida sa'y qilishga kelgan edi. Mu'minlar yoshligida Safo tepaligiga chiqdilar va o'zlariga buyuk fathni nasib etgan mavlolariga duo eta boshladilar. İki tepa orasida sa'yi bitirib, Rasululloh takror Ka'baga keldilar. Nihoyat Ka'ba atrofiga qalashtirib o'rnatilgan butlar bilan hisob-kitob vaqti yetdi. Hassalarini ilk duch kelgan butning ko'ziga suqib qulatar ekanlar, haq keldi, botil yo'q bo'ldi. Hech shubha yo'qki, botil yo'q bo'lishga mahkumdir. İsra surası 81. oyat. Mazmunidagi oyatlarni o'qir edilar. But sanamlar bitta-bitta ag'darilaverdi. Butlarni va butparastlikni o'rtadan ko'tarish va yolg'iz Allohga ibodat nizomini o'rnatish vazifasi ila yuborilgan buyuk payg'ambarning ko'ngillaridagi hassa butlardan ba'zilarini orqadan tortib yuz tuban qulatar, ba'zilarining peshonasidan itarib chalqancha yiqtir edi. Shu zaylda Ka'ba atrofidagi hamma but ag'darib tashlandi. Keyin Nabi Akram sallallohu alayhi vasallam janobimizning buyruqlari bilan Usmon ibn Talha Ka'baning kalitini olib kelib berdi. Eshik ochildi. İçkariga osilgan rasmlar yirtildi. Mashhur Hubal buti tashqariga otildi. Mushriklar ko'zi moshdek ochilib, Hubalning parcha-parcha etilishini alam ichra tomosha qilishdi. Uni deb necha-necha urushlar qilindi. Qancha-qancha qonlar to'kildi. Ne-ne jonlar qurbon berildi. Hubal esa xuddi boshqa sanamlar kabi xor va haqir bo'ldi. Ketma-ket tushayotgan zarbalardan chil parchin bo'ldi. Hazrat Abu Bakrning kuyovi Zubayr ibn Avvom roziyallohu anhu yonida turgan odamning yuziga boqdi. "Hey Abu Sufyon, Hubalingni tomosha qil. U ham parcha-parcha qilindi. Holbuki Uhud kuni senga g'alabani u bergan deb ishonarding." Dar haqiqat o'shanda Abu Sufyon Hubal ustun keldi, Hubal ustun keldi deb xoroz kabi baqirib chaqirgan edi. Hozir esa barchaning nigohi unda, qo'l oyog'i bog'langan asir taxlid bo'lib turgan Abu Sufyon, "Yanglishyapsizlar. Sizlar qabul etmasalaring ham Hubal yuksakdir," deya olmadi. Bu sözlerini koy. Ey Zubayr, agar Muhammadning ilohidan boshqa iloh bo'lganida edi, ishlar bunday bo'lmasdi, deya javob qildi. Namoz vaqti kirib, Hazrati Bilol roziyallohu anhu Ka'ba ustiga chiqdi. Qo'llarini quloqlariga keltirib, bor kuchi ila Alloh akbar, Alloh akbar, deya azon ayta boshladi. Azon so'zlari uy-uylariga berkinib olgan mushriklarning boshlariga gurzi kabi tushar, kechagina joniga qasd etib Makka ko'chalarida bo'ynidan ip bog'latib bolalarga sudratilgan qulning bu hayqirig'iga javob bera olmayotganlarining alami ila quloq solishar edi. Ka'ba ustida azon aytish shu qora qulga qoldimi? Yaxshiyam otam Asid o'ldi. Alloh unga bu kunlarni ko'rsatmasdan o'ldirib, buyuk ikrom ko'rsatgan ekan. Attob ibn Asidning gapi edi bu. Bir kuni avval otasini tuproqqa qo'ygan Attob bu so'zlari bilan go'yo o'ziga tasalli bermoqchi bo'lardi. Hakam
İbn Abul Os azonni tinglarkan tuyg'ularini bunday tilga ko'chirdi. Vallohi bo'ladigan ish emas bu. Shu qora qul chiqsin-da Baytulloh tepasida tantana qilsin. Essiz o'limga buyurilganlar hamma joydan axtarilardi. Shoir Ibn Hatal Kaba pushki o'ralib olgan holda yashirinib yotgan edi. Rasululloh janobimizga xabar berildi. Qayerdan topsalaring o'ldiringlar. Farmonlariga ko'ra boshi tanasidan judo etildi. Mikiyas ibn Suboba sheriklari bilan xamir ichib o'tirganida topildi. Tashqariga chaqirildi. Chiqar chiqmas uning ham hayotiga nuqta qo'yildi. Ibn Hatalning ikki cho'risi Sora ismli aytimchi xotin Horis ibn Tulatila va Huvayris ibn Nuqays ham o'ldirilganlar qatorida edi. Vahshi Habbor ibn Asvat, Ikrima, Safvon, Abdulloh ibn Zibara, Hubayra ibn Abu Vahf tez Makkani tark etib, jonlarini qutqarib qolishgan edi. Abdulloh ibn Sarh ham o'limga hukm etilganlar qatorida ekanini Kaba yoponchig'iga berkinsa ham o'ldirajagini eshitgan zahoti dab durust o'zini yo'qotib qo'ydi. O'lim qo'rquvidan qoni tomirlaridan qochayotgandek his etdi. Yagona chora emiktosh birodari Usmon ibn Affondan panoh so'rab borish edi. Shunday qila olsa, ozmi ko'pmi omonlik olgan bo'lardi. Dar haqiqat ilk fursat topildi deguncha tez Usmon Zinnurayning yoniga chopdi. Hazrati Usmon qo'limga tushganing yaxshi bo'ldi ey Ibn Abu Sarh, endi qani oxirat safariga hozirlanchi, hamma razil ishlaringning jazosini tortish vaqti keldi deya olmasdi. Bunday deyish mumkin emasdi. Uhud jangining oxirida o'zidan panoh so'ragan bir dushmanni uyida saqlagani ham uning bunday bir so'zni bilmasligidan edi. Kelajakda shahid bo'lishiga olib keladigan talay voqealarning ostida ham o'zining qotillariga uyidan joy berib ularni siylagani sabab bo'lajakdir. Shu onda payg'ambarimizning buyruqlari bajarilishi lozimmi yo qat'iy o'limga hukm qilingan emiktosh birodarini himoya etilishi kerakmi? Aslida u Rasululloh janobimizdan ham mehribonroq ko'rinmoqchimi yoki qat'iylik ko'rsatilishi lozim kelgan o'rinda bo'shanglik qilyaptimi? Ibn Abu Sarh sut qardoshining tabiatini juda yaxshi bilar. Bunday bir jasorat va qat'iylik unda yo'qligi besh barmog'iday ma'lum edi. Shu sababdan uning yoniga kelar ekan yanglishib mening boshimga bir kulfat keltirmasaydi degan andisha xayoliga ham kelmadi. Endi o'zini omonlikda his etardi. Chunki Makka ostin ustun qilib yuborilsa ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kuyovining shodirini tekshirish hech kimning xayoliga kelmaydi. Hazrati Usmon esa munosib bir fursat tug'ilishini kuta boshladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam chodirlarida cho'milar edilar. Qizlari Fatima bir ro'molni parda qilib turdi. Shu orada keksa yoshdagi bir xotin kelib ichkariga izin so'radi. Kim u? Deyildi ichkaridan. Ummuxoniman deb javob qildi xotin. Rasululloh janobimiz sollallohu alayhi vasallam sevinib ketdilar. Marhabo, ey Ummuxoni, xush kelibsan. Bizni xursand qilib yubording deya ovoz berdilar. Usullarini tugatib, kiyimlarini kiydilar. 2 rakatdan 8 rakat namoz o'qidilar. Namozni tugatib, mehmonlarga yuzlandilar. Ummuxoni qadrli amakilari Abu Tolibning qizi Hazrati Ali ning opasi edi. Marhabo, ey Ummuxoni,
qanday xizmatlar bilan kelding? Deb iltifot ko'rgazdilar. Ey Allohning rasuli, Bani Mahzun qabilasidan ikki kishi menga yukunib bordi. Men ham ularni himoyamga oldim. Ammo ukam Ali himoyamni tan olmayapti va ularni o'ldirmoqchi bo'lyapti dedi Ummu Xoni. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam uni mamnun etadigan va ayollarga qanday ahamiyat berishlarini anglatadigan ushbu muborak so'zlarni aytdilar. Sen omonlik berganlarga biz ham omonlik berdik. Ey Ummu Xoni dedilar. Tashakkur ey Allohning payg'ambari. Fath xutbasi. Fath tamom bo'lgach, shaharda tom bir tinchlik o'rnatildi. Rasuli muhtaram sallallohu alayhi vasallam Ka'ba eshigiga chiqdilar. Qo'llarini eshikning ikki chekkasiga tiradilar. Qarshilarida to'plangan va nimalar bo'lishini qo'rquv va maroq hamda hayajon ila kutib turgan xalqqa bunday xitob qildilar. Allohga hamdlar bo'lsin. Va'dasini bajardi. Quliga yordam qildi. Dushman guruhlarini yolg'iz o'zi tormor etdi. Ey insonlar, Alloh Makkani yer va ko'kni yaratgani kuni harom qilgan, qiyomat kuniga qadar harom bo'lib qolajak. Alloh va oxirat kuniga iymoni bor biron kimsa bu yerda qon to'kish halol bo'lmaydi. Bu shaharning hayvoni ovlanmaydi. Daraxti kesilmaydi, maysasi yulinmaydi. Yerda yotgan biron narsa olinmaydi. Olinsa ham faqat egasini topib qo'liga yetkazish uchungina olish halol bo'ladi. Shu o'rinda Hazrati Abbos roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning so'zlarini kesdi. Izhir o'ti mustasno bo'lsin, ey Allohning rasuli, chunki o'likni ko'mish ishlarida va uy qurilishlarida undan foydalanamiz dedi. Rasululloh bir muddat tin olib, so'ng so'zlarini davom ettirdilar. Izhir o'ti bundan mustasno, uni o'rish haloldir. Bu shaharning hurmati mendan avval hech kimsa uchun bekor qilinmagan. Keyin ham hech kimsa uchun bekor qilinmaydi. Agar bir odam chiqib, Allohning payg'ambari u yerda urushgan-ku, bunga nima deysan desa, aytinglar. Menga ham faqat bir kunning belgilangan bir soatidagina izn berilgan. U ham Makka ahliga bo'lgan g'azabi sabablidir. Diqqat qilinglar. Harom hukmi yana kechagi kun kabi eski holiga qaytdi. Nabi akram janobimiz bir tarafda to'planib turgan Xuzo'a qabilasida odamlariga yuzlandilar. Ey Xuzo'aliklar, endi urushdan qo'l tortinglar. Agar foydasi bo'lganida rosa urushildi. Bu orada urush to'xtatilganidan keyin bir odamni o'ldirib qo'yibsizlar. Men uning xunini to'layman. Shu ondan e'tiboran kim o'ldirilsa, o'lganning yaqinlari istasa o'ldirilganga jazo beradi, istasa xunini oladi. Shundan keyin Rasul akram muborak yuzlarini Makka xalqiga o'girdilar. Ey Quraysh jamoati, sizlarga qiladigan muomalam qanday bo'ladi deb o'ylaysizlar? Atrofdan ovozlar yuksaldi. Yaxshilik bilan muomala qilasan, yaxshisini qilasan. Sen sharafli birodarimizsan, sharafli bir birodarimizning o'g'lisan. Shunday kun ham keldi. 13 yil Makkada, 8 yildan beri Madinada qon qustirishga uringan, yashash haqqi bermagan, eng iflos bo'xtonlarni jirkanmay qilib kelgan odamlari endi sharafli qardosh bo'lib qoldi. Sharafli qardoshning o'g'li bo'lib qoldi.
undan xayr va yaxshilik kutishayotganini hech xijolat chekmasdan ayta boshlashdi. Qazo umrasini ado etish uchun kelganlarida Makkada bir kun ham ortiqcha turishlariga yo'l qo'ymaganlar bugun o'zlari u zotdan marhamat kutishayotgan edi. Ovozlarida yutqiziqning alami his etilardi. Tik turishga odatlangan boshlari egik, fursat topishsa-ku takror bosh ko'tarishdan ham toymaydigan bor kuch g'ayrati bilan qarshi turadiganlar hozir noiloj, nochor buyuk payg'ambardan marhamat va shafqat so'rashardi. Butun olamlarga, xossatan insoniyatga rahmat bo'lgan janobimiz ularga bunday dedilar. Men bilan sizlarning holingiz payg'ambar Yusuf alayhissalom bilan akalarining holi kabidir. Men ham sizlarga Yusuf akalariga aytgan gaplarni aytaman. Bugun sizlardan hech qanday yozg'irashi yo'q, ozor yo'q. Alloh sizlarni kechirsin. U zot mehribonlarning eng mehribonidir. Boringlar, hammalaring erkinsizlar. Shunday qilib umumiy kechirim e'lon qilindi. O'ch olish yo'li tutilmadi. Ko'plar u yerdan katta bir sevinch bilan tarqalishdi. Muruvvat shunchalik bo'ladi. Shafqat tuyg'usi bilan bunday ko'rinadi. Qo'lidan kelgan barcha usullarni qo'llab, jonlariga har turli suiqqaslar qilishdan charchamagan odamlarga bu darajada iltifot ko'rsatilgan edi. O'sha kecha uylarida butlar bitta qo'ymay sindirilishi lozimligi tushuntirildi. Bundan tangrilar g'azabga kelmadimi? Hech qaysisi. Ha, hech qaysisi hech narsa qilmadi. Hatto buyuk Hubal parchalanayotganida ham hech narsa yuz bermadi. Holbuki u yer ko'kni bir-biriga uradi, o'zini yerga dumalatganlarning boshiga falokatlar yog'diradi deb kutilgan edi. Qayoqda? Bir ikki hodisa. Rasululloh janobimiz sahobalari bilan birga borayotgan edilar. Yo'llarida orqa o'girib o'tirgan bir kishi uchradi. Muborak qo'llarini yelkasiga tekkizdilar. Odam boshini ko'tardi. Abu Sufyon edi u. Janobi payg'ambarimiz uning yuziga qaradilar va "U holda Alloh seni urib qo'yadi. Sharmanday, sharmindor, sharmisor bo'lasan," dedilar. Sahobalar bu gapning ma'nosini tushuna olmadi. Bir yoqdan qaralsa, hech narsadan hech narsa yo'q aytilgan bu gap, ammo ikkinchi yoqdan qaralsa, Rasululloh bekordan bekorga bir narsa demaydilar ham. Abu Sufyon g'alati ahvolga tushib qoldi. Jinoyat ustida qo'lga tushganga o'xshar edi u. Peshonasida paydo bo'lgan terlarni artib tilga kirdi. "Shu paytgacha sening payg'ambar ekaningga ishongan emasdim. Allohga tavba qilaman. Xayolimdan kechganlar uchun kechirishini so'rayman." Siyar kitoblari o'sha voqeadan bir necha yil keyin Abu Sufyon aytgan bu xotiralarni qayd etib qo'ygan. "O'tirib olib bir narsani xayolimdan o'tkazardim. Shu odamga qarshi bir qo'shin to'plasamda, so'nggi bor o'chimizni olish uchun ustiga yursam deb o'tirgan edim. To'satdan yelkamga bir qo'l tekkanini sezdim. Qayrilib qarasam, tepamda u turibdi. O'sha kecha Abu Sufyon uyida xotini Hind bilan gaplashar ekan, shu kungacha ich etini timdalayotgan bir savolni beixtiyor so'radi. "Sen nima deb o'ylaysan? Bularning barchasi Allohning ishimi?" Hind gapni qisqa qildi. "Ha, bular Allohdandir. Ichlarida islomga, xususan Rasululloh janobimizga qarshi
bitmez tüganmaz kin ve adovat saqlayotganlarning eng old saflaridan joy olgan bu er-xotin shu tariqa qurollarini tashlashdi. Achchiq bo'lsa ham istamagan holda yutqazganlarini tan olishga majbur bo'lishdi. Uhud tog'i etaklarida Allohning rasuliga qarshi "Yuksal ey Hubal, yuksal ey Hubal" deya ayovsiz jang olib borgan Abu Sufyon ham qo'lida Hazrat Hamzaning jigarlarini olib chaynab-chaynab telbalarcha quvongan Hind ham bundan buyon ovozlarini ko'tarmaydilar. Bo'yinlarini egadilar. Tong otgach Abu Sufyon Rasululloh janobimizning huzurlariga bordi. Fahrul Anbiyo val Mursalin janobimiz unga shu kecha Hind ikkalasi gaplashgan gaplarni qaytarib aytib berdilar. Oti aytilib qasam ichilayotgan borliq nomiga qasam ichaman. Bu gaplarni aytayotganimizda yonimizda boshqa hech kimsa yo'q edi dedi. Hayron hayrat ichira. Maruzahronda Hazrati Umarning qilichidan qo'rqib shahodat kalimalarini aytgan Abu Sufyon Izma'il sodir bo'layotgan bu ikki hodisadan so'ng sal bo'lsa-da o'ziga keldi. Bilol azon chaqirayotganida uch kishi bir chetda o'tirib olib suhbat qurar, ko'ngillaridagi tuyg'ularini o'rtoqlashar edi. Hatto hali tuprog'i sovib ulgurmagan otasi Asidni esladi. Otamga Allohning rahmati yetgan ekan. O'ldi, qutuldi. Yo'qsa tabini xiralashtiradigan voqealarni eshitar, tiriklayin qabrga kirganday bo'lar edi, dedi. Gapga Horis ibn Hishom qo'shildi. Qasam ichaman, bu dinning haq din ekanini bilsam, albatta unga ergashardim. Abu Sufyon sutdan og'zi kuygan odam edi. Bundan buyon qatiqni ham puflab ichish kerakligini bir ikki tajribada mukammal anglab yetgan edi. Men hech narsa demayman. Mabodo gapirsam, shu mayda toshlar ham unga xabar berib qo'yishidan qo'rqaman, deyishdan nariga o'tmadi. Endigina bir namoz o'qigunchalik vaqt o'tgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu uch suhbatdoshning ustiga kelib qoldilar. Ey Attob, sen shularni so'zlading. Ey Xoris, sen bu gaplarni aytding va ey Abu Sufyon, sen bunday deding, dedilar. Diqqat bilan va insof bilan eshitishdi. Yo'q, bunday demadik, deyishlariga imkon yo'q edi. Men guvohlik beraman, Allohdan o'zga iloh yo'q. Yana guvohlik beraman, siz Allohning yuborgan payg'ambarisiz. Bu muborak so'zlarni Attob ham, Xoris ham aytdi. Hech bir zug'umsiz, hech bir qo'rquv va andisha his etmasdan bundan buyon eng samimiy mu'minlar orasidan joy olajaklar. O'tmishda yo'qotganlarini kelajakda qo'lga kiritajaklar. Nabiy muhtaram janobimiz Ka'bani tavof qilayotgan edilar. Ittifoqo bir odamning ro'parasiga o'tib, "Fazo olamisan?" deya so'radilar. "Ha, shunday, ey Allohning rasuli, nimalarni o'ylayapsan?" "Allohni zikr qilayotgan edim." Rasululloh janobimiz kuldilar. Qo'llarini u odamning ko'kragiga qo'yib, "Allohdan mag'firat tila, gunohlaringni kechirishini so'ra," dedilar. Bir muddat bu muborak qul fazolaning ko'kragi ustida qoldi. Janobimizning nigohlari ham fazolaga qaratilgan edi. Bir ozdan keyin ketdilar. Fazola payg'ambarimizning orqalaridan minnatdorlik tuyg'usi to'la ko'zlar ila qarab qoldi. So'ng yoniga bir o'rtog'i keldi. "Nima gap, ey fazola?" deb so'radi. Fazola o'rtog'iga qaradi. "Qulay bir fursat topib uni o'ldira olarmikinman?" degan o'y xayolimdan o'tib turgan edi. Ham menga qarab yurdi.
Shundan keyin nima bo'lganini o'zing ham ko'rding. Qo'lini ko'kragimga qo'yganida ichimda tushuniksiz bir nimalar sodir bo'ldi. Xuddi yuragimdagi bor narsa hammasi tashqari otilgan, o'rni sevgi, hurmat bilan to'ldirilgandek edi. O'sha onda men uchun Alloh yaratgan narsalar ichida undan ko'ra suyuklisi yo'q edi. Umar ibn Vahf payg'ambarlar sarvarini izlab topib keldi. Ey Allohning rasuli, Safvon ibn Umayya o'limdan qo'rqib qochdi. Bilasiz, u qavmining ulug'idir. O'zini daryoga tashlab o'ldirishi ham mumkin. Unga omonlik bersangiz deb keldim dedi. U omonlikdadir deb javob qildilar janobimiz. Ey Allohning rasuli, omonlik berganingizni bildiradigan biror narsangizni bera olasizmi? Janobi payg'ambarimiz Makkaga borayotganlarida boshlariga o'rab olgan sallalarini yechib berdilar. Rahmat sizga ey Allohning rasuli dedi. Umar va Safvonni topish uchun Rasululloh janobimizning huzurlaridan chiqdi. Bay'at marosimi. Janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam umumiy kechirim e'lon qilganlaridan keyin xalqning yuragini to'ldirib turgan qo'rquv tarqaldi. Ko'ngillar islomga moyil bo'la boshladi. Shu sababli Rasul akram huzurlariga musulmon bo'lganini bildirish uchun odamlar ketma-ket kelaverdi. Janobimiz bir yerga o'tirib kelganlarning bay'atini qabul qildilar. Musulmon bo'lish uchun kelgan kishi Rasul muhtaramning qo'llaridan tutar, shahodat kalimasini aytar edi. Payg'ambarimiz atroflarida talaygina odam to'plandi. Muhojirlar, ansor, endi musulmon bo'lish uchun kelganlar, kelib ketuvchilar ko'p edi. Bu orada Abdulloh ibn Abu Sarhni o'ldirishga qasd qilgan madinalik bir mu'minning ko'zlari porladi. Tushimi, o'ngimi? Yo'q, yanglishmadi. Qidirgan odami Usmon ibn Affonning qo'lidan tutgan holda haloyiq orasini yorib, Rasululloh janobimiz turgan joy tomon ilgarilamoqda edi. Beixtiyor qo'li qilichga bordi, lekin olomonning orasini yorib o'tish oson emasdi. Maqsadiga yetishiga 3-5 odim qolganida Abdulloh ibn Abu Sarh Rasulullohning oldilariga yetib bordi. Hazrati Usmon unga ishora qilib, "Ey Allohning rasuli, Ibn Abu Sarh bay'at etmoqchi. Lutfan qabul qiling," dedi. Bu orada Ansoriy ham yetib kelib, qilichini mahkam ushlagan holda ularning oralaridan joy oldi. Nabiy akram hazratlaridan bir ishoratni kutmoqda edi. O'zicha qaror berib o'ldirishni odobdan deb bilmadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ibn Abu Sarhga boshdan oyoq ko'z yugurtirib chiqdilar. Keyin xushlamaganliklarini bildiradigan tarzda boshqa yoqqa o'girilib oldilar. Bir og'iz so'z aytmadilar. Ey Allohning rasuli, Ibn Abu Sarh bay'at etmoqchi. Lutfan qabul qiling. Rasul muhtaram yana bir bor qaradilar va yana yuzlarini boshqa tomonga burdilar. Hazrati Usmon iltimos qilishda davom etdi. Payg'ambar janobimiz hatto bir og'iz so'z bilan ham javob bermadilar. Bu keraksiz va o'rinsiz iltimosdan u zot xafa bo'lganlari shundoq ayon edi. Axir bekordan bekor yo ko'ngil xushligi uchun Ka'ba yopinchig'iga o'ralgan holda ko'rsalaring ham o'ldiringlar demagan edilar. Bay'at marosimi to'xtadi. Hamma endi nima bo'larkan deya hayajon bilan kuta boshladi. Payg'ambarimiz qay tomonga burilsalar, Usmon ham o'sha tomonga o'tib olar, iltimosini takrorlar edi. Nihoyat payg'ambarimiz noiloj mayli dedilar.
İki emikdoş aka uka u yerdan ketishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimiz yonlarida turganlarga qaradilar. Stamli bir ovozda ichingizda esi bor odam yo'qmidi? Uning bayatiga rozi bo'lmaganimni ko'rishi bilan o'ldirsaydi dedilar. Keyin ansoriyni ko'rib qoldilar. Nazrini ado etasan deya kutdim. Ey Allohning payg'ambari, bir ishora qilsangiz bo'lmasmidi? Bir ko'z ishorati yetardi. Rasululloh janobimiz mardlik taqozo etgan javobni qildilar. Xiyonatkorona boqish payg'ambarlarga yarashmaydi. Demak, Ibn Abu Sarhni ajali yetmagan, hayot daftari yopilmagan ekan. Buning boshqacha izohi yo'q. Sal o'tib bay'at marosimi davom etdi. Erkaklarning bay'ati tugab, navbat ayollarga keldi. Ayollar guruh-guruh bo'lib Safo tepaligiga kelishar, Hazrat Payg'ambarimiz huzurlarida shahodat kalimalarini aytib, musulmon bo'lishar edi. Erkaklar shahodat kalimalarini Payg'ambarimizning qo'llarini ushlab aytishgan edi. Ayollarning bay'ati faqat og'zaki ravishda bo'ldi va Rasul akram janobimiz ularga sizlardan bittangizga aytgan so'zim 100 ta ayolga aytgan so'zim kabidir deya marhamat qildilar. Hazrat Umar roziyallohu anhu Rasululloh nomlaridan bay'at oldi. Bir guruh ayollar bilan bunday suhbat bo'lib o'tdi. Allohga hech narsani sherik keltirmaymiz deb menga so'z beringlar. O'zini bekitib olgan bir ayol e'tiroz bildirdi. Vallohi, siz erkaklardan talab qilmagan narsani bizdan talab qilyapsiz. Rasululloh janobimiz unga javob bermadilar. Boshqa ayollar darhol so'z berishdi. O'g'irlik qilmaymiz deb so'z beringlar. O'g'irlik qilmaymiz, ey Allohning payg'ambari. Yana o'sha ayol ovozi eshitildi. Vallohi, men anchadan buyon Abu Sufyonning molidan o'g'irlab kelaman. Bilmadim, bu ishim harommi yoki halolmi? Rasululloh javob berib ulgurmaslaridan nariroqda turgan bir odam ovoz berdi. O'tgan ishlarni senga halol qildim. Bu ovoz Abu Sufyonning ovozi edi. Rasul muhtaram yuzlari berkitilgan ayolga o'girildilar. Sen Utba ibn Robiyaning qizi Hind emasmisan? Hind ortiq o'zini yashirishdan ma'no qolmaganini angladi. Ha, ey Allohning payg'ambari, men Hindman. Siz meni kechiring, Alloh esa sizni kechirsin. Rasululloh janobimiz hozirgina shahodat kalimalarini aytgan Hindga biron jazo beradigan inson emasdilar. Hazrati Umarga dedilar: zino qilmaslikka so'z berishsin. Boshqa ayollar so'z berar ekan, Hind yana tilini tiya olmadi. Ey Allohning payg'ambari, sharafli bir xotin zino qiladimi? Bolalarni ham o'ldirmasinlar. Biz ularni kichikligidan o'stiraylikda, katta bo'lgach o'ldiraylikmi? Badr kuni siz biror bola qoldirdingizmiki, qolganini biz o'ldirsak? Bu gaplar yana o'sha ayoldan chiqdi. Umardek odam ham bu so'zlardan qahqaha otib kulib yubordi. Sal bo'lmasa yiqilib tushardi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kulimsirab qo'ydilar xolos. Keyin Rasul muhtaram janobimiz ularni o'zaro bo'xton uyushtirmaslikka, xayrli va yaxshi ishlarga isyon ko'tarmaslikka chaqirdilar. Hind chidayolmadi. Vallohi, biz bu yerga sizga isyon qilish uchun kelmadik dedi. Buncha ezma bo'lmasa, payg'ambarimiz huzurlariga o'lim qo'rquvida kelganiga qaramay, o'zini tiya olmayapti. Kim biladi? Hayoti davomida Abu Sufyonning boshiga ne ko'rgiliklarni solgan bo'lsa.
musulmonlarga qarshi yurgizilgan insofsiz siyosatning avj olishida uning ham hissasi borligiga shubha yo'q. Keyinchalik Rasululloh janobimiz ushbu mazmundagi oyatni o'qidilar. Ulardan so'z va bay'at oling, ular uchun mag'firat so'rang. Shubhasiz Alloh o'ta kechirguvchi va marhamatlidir. Shartlashuv nihoyasiga yetishi bilan bir ayol o'rnidan turdi va "Ey Allohning payg'ambari, men Ikrima ibn Abu Jahlning xotini Ummu Hakimman. Ikrima o'ldirilishdan qo'rqib Yamanga qochdi. Uni kechirishingizni so'rayman," dedi. Rasululloh hazratlari taraddudlanmay unga omonlik berildi deya marhamat qildilar. Ayollar ketishdi. Ummu Hakim yoniga rumlik qulini olib darhol yo'lga chiqdi. Dengiz sohiliga yetib kelganida eri bir kemadan tushayotgan edi. Oldiniga bu kema bilan dengizga chiqqan, biroq keyin pushaymon bo'lib qaytadan sohilga tashlab ketishlarini iltimos qilgan edi. Ro'parasida xotinini ko'rib hayron qoldi. "Nima gap, ey Ummu Hakim? Sen bu yerlarda nima qilib yuribsan?" "Sizni olib ketishga keldim." "Nimaga?" "Chunki Allohning rasuli bilan ko'rishdim. Siz uchun kechirim chiqartirdim." "Yaxshi. Nega qulning qo'l oyog'i bog'langan?" Ummu Hakim quliga nafrat to'la ko'zlari bilan qarab, "Yo'lda menga shilqimlik qildi. Keyinroq ko'nglingni olaman deb aldab ovutdim. Nihoyat yo'lda ilk uchragan odamlarga vaziyatni tushuntirdim. Chirmab bog'latdim," dedi. Qulning peshonasida ajal terlari paydo bo'la boshladi va bu hol tabiiy edi. Chunki Ikrimaning qo'li qilichining sopiga uzandi. Qinidan sug'urib olishi va bir zarbada badbaxt qulining kallasini uchirib yuborishi uchun ko'p vaqt kerak bo'lmadi. U qoniga belanib qum uzra cho'zilarkan er-xotin yo'lida davom etishdi. Umar ibn Vahf Rasululloh janobimizning sallalarini olgach vaqt o'tkazmay yo'lga tushgan edi. Safvonni Jidda sohillarida uchratdi. U mana dengizga chiqaman deb turgan kemaga minayotgan edi. "Ey Safvon, to'xta!" deb chaqirdi uni. Safvon yoniga kelgach vaziyatni ochiq-oydin tushuntirdi. "Mana Allohning rasulidan sen uchun berilgan bu xavfsizlik nishonasini ham o'zim bilan olib keldim." Orqaga qaytishdi. Biroq Safvon hali ichidagi qo'rquvdan to'la qutula olmagan edi. Makkaga yetib kelishganida musulmonlar asr namozini o'qishayotgan edi. Safvon islomning ustuni bo'lmiş bu ibodatni ulovi ustida turib tomosha qildi. Namoz tugagach Rasululloh sallallohu alayhi va sallam janobimizga qarab, "Umayr sening menga omonlik berganingni aytdi," dedi. Qo'llari bilan Umayrni ko'rsatib, "To'g'ri aytibdi." Safvon chuqur nafas oldi. "Balki Muhammad meni xiyla bilan tutib o'ldirtirmoqchidir," deb ham o'ylagan bo'lishi mumkin. Chunki yaqindan tanimagan bu insonga Safvon eskidan beri dushmanlik qilib kelgan edi. Vaholanki, olamlarga rahmat o'laroq yuborilgan payg'ambar unga ham, butun insoniyatga ham mardlik, to'g'rilik, insoniylikning nima ekanini so'zidagina emas, amalda o'rgatadigan axloqning eng go'zal namunalarini, fazilatning mislsiz sahnalarini o'z hayotlarida ko'rsatadigan edilar. Hayhot, Safvon ham boshqa makkaliklar kabi butun insoniyat tarixida bir marta qo'lga kelgan va qayta bor kelmaydigan misli yo'q davlatni rad etgan, Allohning insoniyatga ato etgan buyuk ne'matini eng katta dushman deb bilishdek badbaxtlikka borgan edi.
Mayli, sening diningga kirish borasida menga 2 oy muhlat berasanmi? Senga 4 oy muhlat beraman. Safvon kutganidan ham ortiq xushmuomala ko'rganidan xursand bo'lib, ulovini minib uyiga tomon yo'l oldi. Abu Jahlning o'g'li Ikrima ashaddiy kofir bo'lib o'sdi. Otasi Abu Jahldan qolishmaydigan darajada islom dushmani edi. Biroq shahodat kalimalarini aytganidan so'ng qayta bor kufr hayotiga aslo qaytmaslik uchun tavba qildi va shirkning ayovsiz dushmaniga aylandi. Ishni o'z uyidan boshladi. Uyida otasidan yodgorlik sifatida avaylab asrab kelgan butni oldida yerga urdi. Bu kungacha odamlar nima uchun unga topinib kelishganini va nima uchun hurmat ehtiromga loyiq ko'rilganini bilolmagan bechora but bir zarbada parcha parcha bo'lib ketdi. So'ng qo'shnilarning uylariga kirdi. U yerdagi butlarni ham sindirib tashladi. Bundan buyon Ikrima Alloh yo'lida chiqilayotgan hamma safarlarda qatnashacak va hayotining qolgan 4 yilini havas qilsa arzugulik fazilatlar ila bezayajak edi. 4 yil keyin yuz bergan va musulmonlarning eng katta g'alabasi bilan tugagan Yarmuk jangida u ham moliyu joni bilan ishtirok etajak. Buyuk sarkarda Xolid ibn Validning tengi yo'q boshqaruv mahorati bilan islom bayrog'i ko'klarga ko'tarilar ekan, yerda yotgan va so'nggi nafasini olayotgan g'ozilardan biri suv ichasanmi degan ovozni eshitajak va ko'zlari bilan ha deya ishora etajak. Biroq endi ichaman deganida quloqlariga eshitilgan ingroq ovoz uning lablarini yumdirajak va nigohi bilan unga olib bor, icholmayman deyajak. U yarador askar ham suvni ichmay boshqa bir sherigiga yuborayajak. Lekin uchinchi yarador g'ozi suvni ichishga ulgurmay aziz ruhini Parvardigoriga topshirajak. Suv tutgan Huzayfatul Adaviy bu 3 yaradorga ham bir tomchi suv bera olmay, ular birin-ketin shahidlik sharbatini ichishganini ko'zlarida yosh bilan ko'rajak edi. Payg'ambarlar imomi janobimizning sizlardan hech kimsa o'z nafsi uchun istagan narsasini mo'min birodar uchun ham ravo ko'rmagunicha haqiqiy mo'min bo'la olmaydi degan so'zlariga hayotining so'nggi damigacha va hatto eng qiyin onida ham sodiq qolgan bu 3 fazilat yo'lchisidan biri Ikrima edi. Abu Jahlning o'g'li sifatida boshlangan va kufr daryosida yillar bo'yi suzilgan hayot 100 yilliklardan keyin musulmonlar hurmat va ko'zyoshlar bilan esga oladigan soflik va shahidlik rutbasi ila nihoyasiga yetajak edi. Ikrima qo'lga kiritilgan eng katta g'alabaga qoni bilan imzo qo'ygan buyuklar qatorida sharafli o'rinni ana shu tariqa egallayajak. Uhud kuni u Xolid ibn Valid bilan birga musulmon o'qchilarini yanchib qaytarib naqadar tubanlik qilgan bo'lsa, bu yerda yana Xolid ibn Valid bilan birga dushman qo'shnini yanchib o'tarkan u darajada yuksalayajak jirkanch sahifalar bilan boshlangan hayot daftari nurli bir kitob o'laroq berkitilajak. Otasi Asvala Sofilinda eng katta azobni tortarkan u jannati oilada jannati oliyada izzat va ikrom ko'radigan qadrli sahobalar orasida joy oladi. Alloh undan ham va u bilan birga Yarmuk tuproqlarini qonlari bilan sug'organ g'ozi do'stlaridan ham tengsiz boshqaruvi bilan musulmonlarga g'alaba keltirgan islomning eng buyuk qo'mondoni
Halid ibn Valid'den ham razı bölsün. Mağzum kabilesinden bir ayol oğrilik kılıp kolge düştü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oğri erkekni ham ayolni ham kollarını kesinler. Toki bu ularının kılmışlarına yarışı ceza bölsün. Allah'tan kelgen azab bölsün. Amrga binaan oğrinin kolunu kesişge buyurdular. Odamlar sarosimaga tushdi. Mahzum qabilasi Quraysh ichida baland mavqeyga ega edilar. Ayol ham ancha obro'li oiladan darhol harakatga tushishdi. Payg'ambarimiz yaxshi ko'radigan bir kishini topib, jazoni bekor qildirish yo'llarini qidira boshlashdi. Rasululloh janobimiz o'z farzandlaridek yaxshi ko'radigan bir yigitchani topishdi. Bu ayolning qo'li kesilsa, Quraysh uchun o'ta og'ir zarba bo'ladi. Rasululloh bilan gaplashib ko'r va ayolning gunohidan o'tishlarini so'ra dedilar. Yigitcha Nabiy akramning yonlariga keldi. Har xil vaj korson ko'rsatib, jazoning bekor qilinishini iltimos qildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam janobimizning muborak yuzlarida noroziyoliklarini ifodalovchi alomatlar ko'rindi. Peshonalarining o'rtasida bir tomirlari qabardi. Jahllari chiqqanida shunday bo'lardi. Ey Usoma, Alloh joriy qilgan jazolardan biriga shafoatchi bo'libsanmi dedilar. Bu so'zlar oddiygina ohangda aytilmadi. Usomaning quloqlari bu ovozdan jaranglab ketayozdi. Axir Hazrat Payg'ambarimiz Allohning amrini tatbiq qilish borasida hech kim bilan hisoblashib o'tirmasliklarini u aniq biladi. Rasuli muhtaram Usomaga kerakli darsni berganlaridan so'ng o'rinlaridan turdilar. Bu yog'i nima bo'larkin deb qiziqish va xavotir ichida kutayotgan xaloyiqqa qarab shunday marhamat qildilar. Sizlardan ilgarigi qavmlarni halok qilgan odat obro'li, sharafli hisoblanadiganlardan bittasi o'g'irlik qilganida indamay bir bechora o'g'irlikka qo'l urganida uni jazolaganlaridir. Qasamki, bu o'g'irlikni qizim Fatima qilgan bo'lsaydi, mutlaqo uning ham qo'lini kesardim. Rasululloh janobimizning bu keskin so'zlariga qarshi hech kim lommim deya olmasdi. Gunohkorga kerakli jazoni bermaslik insoniyat baxt saodatiga tajovuzni o'z holiga tashlab qo'yish jamiyatning aynishlariga ko'z yumish demakdir. Rasululloh janobimiz esa bunaqa ishlarga befarq bo'la olmaydilar. Bu qisqa va qat'iy ogohlantirishdan so'ng jazo amalga oshirildi. Adolat oldida hamma teng ekani, jazo berishda shaxsning xalq o'rtasidagi mavqei emas, adolat asosiy mezon bo'lishi isbotlandi. Islom tarixida Fatimai Mahzumiya nomi bilan tanilgan bu ayol keyinchalik pokiza va to'g'ri hayot kechiracak va ora-sira payg'ambar xotinlarining yoniga borib, ularning bilim va tajribalaridan istifoda edecek. Jazosini olgan odam jamiyatdan surib qo'yilmasligini ham eng go'zal namunasi ana shu xotinga munosabatda yana payg'ambar oilasi tomonidan berilishi eng chiroyli axloq namunasidir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Ka'baga kirmoqchi bo'lib Usmon ibn Talhaga kalitni keltirishni buyurdilar. Uzoq yillardan beri Ka'ba kaliti doimo shu oilada saqlanib keldi. Endi bo'lsa Makka zabt etildi. Hayot batamom o'zgardi. Idora navbati Rasul akram sallallohu alayhi va sallamga keldi. Buyurganlari darhol bajarilishi, istaganlari albatta ro'yobga chiqishi lozim. Qiziq, endi Ka'baning kaliti ham qo'ldan ketarmikin?
Usmon ana shu xayollar bilan onasi Sulofaning yoniga keldi. Bir paytlar Osin ibn Sobitni o'ldirganga yoxud tiriklayin keltirganga 100 tuya mukofot berajagini e'lon qilgan va musulmonlarning boshiga Raji qudug'i bo'yidagi falokatni olib kelishga muvaffaq bo'lgan bu xotin qo'ldan ketgan kalit ikkinchi qaytib kelmaydi deb o'ylab hech bergisi yo'q edi. Usmonning harakatlari natija bermadi. Payg'ambarimiz ham kutaverib charchadilar. Ostonasiga Hazrati Umar bilan Hazrati Ali kelishdi. Ayol ichki kiyimlarining ichida saqlayotgan kalitni ko'rsatar, olmoqchi bo'lgan kelsin, olsin mendan. Har holda bu yerga qo'lini siqib olmas deb oyoq tirab oldi. Oxiri Usmon kalitni agar bermasangiz meni o'ldirishadi debgina olishga muvaffaq bo'ldi va Rasululloh janobimizga olib keldi. Buni Allohning omonati sifatida sizga bermoqchiman, ey Allohning payg'ambari, deya topshirdi. Kaba ochildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ichkari kirdilar. Yonlarida Bilol, Usoma va Usmon ibn Talha bor edi. Ichkariga boshqa hech kim olinmadi va eshik berkitildi. Tashqarida eshik oldida Xolid ibn Valid navbatchilik qilib turdi. Rasuli muhtaram bilan birga Ka'baga kirish orzuida bo'lgan juda ko'p mu'minlar ularning chiqishini intiqib kutishdi. Bu kutish uzoq davom etdi. Nihoyat eshik ochildi. Payg'ambarlarning buyugi boshchiliklarida 4 kishi tashqariga chiqishar ekan, ichkariga talpinayotganlarning eng boshida Hazrati Umarning o'g'li Abdulloh bor edi. Bilolni ushlab oldi va Rasululloh qayerda namoz o'qidilar deb so'radi. Bilol qo'li bilan ishora qilib, mana bu yerda. Abdulloh Ka'ba ichidagi 6 ustundan 3tasini ortda qoldirib, o'ng tomonda 2ta, chapidan 2ta ustun bo'lgan joyga bordi va ko'rsatilgan yerda namozga turdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Ka'ba ichida nima qildilar? Bu savolning qisqacha javobi bunday bo'lishi kerak. Allohning rasuli Allohning uyida nimani qilishi lozim bo'lsa, o'shani qildilar. Namoz o'qiganlari aniq, chunki Bilol namoz o'qigan joylarini ko'rsatdi. Ehtimol fathni nasib etgani uchun so'ngsiz hamdu sano va shukronalarni taqdim aylagandirlar. Vaqtni duo, niyoz va istig'for bilan o'tkazgandirlar. Ibodatga o'ta berilganlikda tanilgan Abdulloh faqatgina Rasul akramning qayerda namoz o'qiganlarini so'radi. Boshqa nimalar qilganlarini so'rashni xayoliga keltirmadi. Bilol ham, Usoma ham, Usmon ham bu borada kengroq ma'lumot berishmadi. Hazrat Abbos fathning issig'i hali ketmasidan hamda temirni qizig'ida bos degan gapga amal qilib bir taklif bilan chiqdi. Ey Allohning payg'ambari, bilasiz, hojilarga suv ulashish vazifasi menga topshirilgan. Ka'bani ochish, yopish vazifasini ham menga bersangiz, ya'ni kalit ham menda tursa, yaxshi bo'lardi, dedi. Hozir kalit qo'lida turganida ishni hal qilib olmoqchi edi. Usmonning peshonasidan sovuq terlar chiqa boshladi. Yillar davomida oilasiga tegishli bo'lgan bu sharafli vazifa endi qo'ldan ketadi shekilli. Qaytib bu vazifaga erishish haqida o'ylamasa ham bo'ladi. Nabiy akram sallallohu alayhi va sallam bu taklifga javoban: "Ol, ey Abbos, istaganing shu birgina kalitmi?" desalar, bu qarorga qarshi chiqadigan mard yo'q edi. Abbos Rasul akram janobimizning tirik
tirik qolgan yagona amakilari qolaversa, uzoq yillar ilgari bo'lib o'tgan bir voqeaning achchiq xotirasi ham Usmonning yuragini timdalayotgan edi. O'shanda bir kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Ka'baga kelib, ichkari kirmoqchi bo'lgan edilar. Ammo Usmon u zotning ko'kraklaridan itarib kiritmagan edi. Nabiy muhtaram bu qo'pol harakatdan qattiq ta'sirlanib, "Ey Usmon, umid qilaman, bir kuni men Ka'baning kalitini kimga xohlasam, o'shanga berajagim holatda ko'rasan" degan edilar. O'shanda bashorat qilingan payt endi yetib keldi. Bugun hech qanday kuch buyuk payg'ambarga bu ishni majburlab qildira olmaydi. Biroq xavotiri uzoqqa cho'zilmadi. Rasuli muhtaram janobimiz "Usmon qayerda?" deya so'radilar. "Bu yerdaman, ey Allohning payg'ambari" deb otilib chiqdi va ikki olam Sayyidining huzurlariga talpindi. Janobimiz Niso surasining 58-oyatini dona dona qilib o'qidilar. "Albatta, Alloh sizlarni omonatlarni egalariga topshirishga va odamlar orasida hukm qilganingizda adolat bilan hukm qilishga buyurdi." So'ngra kalitni unga uzatdilar. "Ey Usmon, bugun yaxshilik va ahdga vafo kunidir. Mana ol kalitingni. Alloh baytning kalitini omonat o'laroq doimo sizlarda turishi uchun beryapti. Allohning bu omonatini olinglar. Bu omonatni zolim olmasa, boshqa hech kim sizlardan ola olmaydi" dedilar. Usmon bu erkakcha va asl ish qarshisida cheksiz darajada hayajonga tushdi va eng samimiy tuyg'ular bilan tashakkur izhor etdi. Rasuli akram sallallohu alayhi vasallam unga "Ey Usmon, senga bir vaqtlar aytgan gapim esingdami?" deb so'radilar. Usmon boshini egdi. "Ha, esimda, ey Allohning payg'ambari, uzr so'rayman" dedi. Hazrati Ali bilan Hazrat Xolid ibn Valid, Alloh ulardan rozi bo'lsin, kabi nufuzli qo'mondonlar Makka atrofi qishloqlardagi va xalq orasida hurmat qozongan butlarni yo'qotish uchun yuborildilar. Butlar birin-ketin parchalandi. Makkada ham, atrofda ham but qolmadi. Qayg'uli bir voqea yuz berdi. Xolid ibn Valid Juzayma qabilasiga kelganida xalq darhol qurollanib musulmonlarga qarshi saf bog'ladi. Xolid ibn Valid "Ey Juzayma xalqi, qurollaringni tashlanglar. Atrofda hamma musulmon bo'ldi. Urush tugadi" dedi. Bu so'z ta'sirini ko'rsatib, qurollar tashlandi. Faqat oralaridan bir kishi "Ey Juzaymaliklar, hayf bo'lsin sizlarga. Bu kelgan Xolid ibn Validdir. Vallohi, qurolni tashlashning oxiri asirlik, asirlikning oxiri esa boshlaringizning ketishi demakdir. Men qurolimni tashlamayman. Vallohi, tashlamayman" deya baqirdi. Uning gaplari xalqni tashvishga soldi. "Ey jahtam, nimalar deyapsan o'zi? Qonimiz to'kilishini xohlayapsanmi? Qara, odamlar musulmon bo'lgan, jang tugagan, xavfsizlik va osoyishtalik hukm surmoqda ekan." Gap o'qishni istamagan jahtam zo'rg'a baqirishdan to'xtatildi. Quroli tashlatildi. Shu payt Xolidning buyrug'i bilan Juzaymaliklarning qurollari to'plab olindi. So'ngra qurollari yaxshilab bog'landi. Qo'llari yaxshilab bog'landi. Juzaymaliklar pushaymon bo'lishdi. Biroq endi ne foyda? Jahdan bog'langan holda "Men sizlarga aytmaganmidim?" deya baqirardi. Shundan keyin Xolid har kimning yonidagi asirini o'ldirishni buyurdi. Buyruqni bajarganlar ham bo'ldi, e'tiroz etganlar ham chiqdi. Abdulloh ibn Umar Abu Huzayfaning qo'li Solim e'tiroz etganlar orasida edilar. Hazrati Abdurrahmon
İbn Avf roziyallohu anhu: "Ey Xolid, İslomga kirgandan keyin johiliyat davrining ishini qilyapsanmi?" dedi. "Men sening otangning o'chini olyapman." "Kerak emas, men ilgari otamning o'chini olganman." "Sen o'zingning amaking Fokihaning o'chi uchun shunday qilyapsan." G'avg'o shu tariqa boshlandi. Xolid Abdurrahmonga og'ir haqoratlar yog'dirdi. Shu orada balandlikda eplab qutulgan bir odam Rasululloh janobimizning huzurlariga yetib keldi. Bo'lib o'tgan voqealarni gapirib berdi. Allohning suyukli payg'ambari darhol Ali ibn Abu Talibni yo'lga chiqardilar. Yoniga ko'p miqdorda mol ham berdilar. Biroq Hazrati Ali Juzaymaga yetib kelganida bo'lar ish bo'lgan edi. Juzaymaliklarga o'ldirilganlarning fidyasi to'landi. Fidya olmaganlar qoldimi? Yo'q, ey Ali, hammasi o'taldi. Unday bo'lsa, ortib qolgan mana bu mollarni ham janobi Rasulullohning hadiyalari sifatida qabul etinglar. Mollar hammasi ularga bo'lib berildi. Rasulullohga voqea tushuntirildi. Hazrati Abdurrahmon bilan Xolid o'rtasidagi mojaro ham aytildi. Rasul akram Xolidga qaradilar. "O'zingni bos, ey Xolid, sahobalarimni menga qo'y. Qasamki, sening Uhud tog'icha oltining bo'lsa-yu, ularni Alloh yo'lida sarflasang, sahobalarimning bir tong yoxud bir oqshom yurishida olgan darajaga yeta olmaysan," dedilar. Birinchilardan bo'lib islomni qabul qilgan Hazrati Abdurrahmonday buyuklarning Alloh va Rasuli nazdidagi qimmatini bildiruvchi bu muborak so'zlar hamda Juzaymaliklar boshiga solgan savdolar haqida "Allohim, men Xolid qilgan bu ishlardan uzoqman" deyishlari qarshisida Xolid ezilgandan ezildi. "Mening uchun mag'firat so'rang, ey Allohning rasuli," deya oldi xolos. Bundan buyon Makkada na Hubal bor edi, na Uzzo va Manot. Hammasi yer bilan chilparchin qilingan bo'lar jonsiz bir narsalar ekani odamlar bekordan bekor bu narsalarga bosh egib yurgani ma'lum bo'lgan edi. Sa'd ibn Abu Waqqos akasi Utbaning vasiyatini esladi va bir paytlar unga Zama o'ziga farzandlikka qabul qilgan bolalarining haqiqiy otasi menman. Fursatini topsang, uni mening nasabimga qo'sh degan edi. Sa'd ushbu vasiyatni bajarish uchun bolani topdi. Qo'lidan ushlab Rasulullohning yonlariga olib keldi. "Ey Allohning payg'ambari, bu bola akam Utbaning o'g'li. Holbuki Zama uni o'z xotinim tug'di deya o'z nasabiga qo'shmoqda. Men akam Utbaning vasiyatini ado etmoqchiman," dedi. Zamaning boshqa o'g'li Abd gapga qo'shildi. "Ey Allohning rasuli, bu mening ukam, chunki onam uni Zamaning yotog'ida tuqqan." Rasululloh janobimiz tortilishayotgan bolaga qaradilar. Dar haqiqat Utbaga o'xshar edi. Biroq bu o'xshashlikning o'zi bilan qat'iy hukm chiqarib bo'lmasdi. Bola kimning yotog'ida tug'ilgan bo'lsa, unikidir. Zino qilganga mahrumlik bordir deya marhamat qildilar. Bu hukm tushunmovchilikka barham berdi. Muammo hal bo'lgan. Sa'd ibn Abu Waqqos da'voni yo'qotgan edi. Yigitcha bundan buyon Zamaning o'g'li bo'lib qoladigan bo'ldi. Ayni paytda payg'ambarimizning xotinlaridan Savdaning ham ukasi edi. Faqat Nabiy muhtaram yigitchaning Utbaga ham o'xshashligini nazarda tutib, "Ey Savda, uning yonida o'ranib yur," deya buyurdilar.